assalomu alaykum do'stlar siz bilan news Uzube TV kanali putin baydenning haqoratiga javob qaytardi aqsh prezidenti rossiyalik hamkasbini itdan tarqalgan degan edi rossiya prezidenti vladimir putin aqsh prezidenti Joe baydenning unga nisbatan aytgan haqoratli so'zlariga izoh berdi putin avvalroq Biden aqsh prezidenti sifatida rossiya uchun afzalroq degan so'zlarni eslatdi uning hozirgi aytganlariga qaraganda men mutlaqo haqman chunki bu men tomonidan aytilgan so'zlarga adekvat munosabatdir nega chunki u menga valodya yaxshi rahmat menga ko'p yordam berding deb ayta olmaydi. biz u yerda ichki siyosiy nuqtai nazardan nimalar bo'layotganini tushunamiz va bu reaksiya mutlaqo adekvat demak men haq edim men aytganlarimni birinchi navbatda amerikalik tomoshabinlar uchun emas balki bizning tomoshabinlar uchun aytdim bayden yigirma birinchi fevral kuni saylov oldi tashviqoti tadbirida putinni haqorat qildi bizda itdan tarqalgan aqldan ozganlar bor xuddi yigitcha putin va boshqalar kabi va biz doimo yadroviy mojaro haqida qayg'urishimizga to'g'ri keladi aslida insoniyat uchun ekzentensial tahdid iqlimdir degandi aqsh prezidenti bayden rossiya prezidenti matbuot kotibi dmitriy peskov baydenning so'zlarini aqsh uchun mutlaqo bema'ni va uyatli deb atadi uning ta'kidlashicha bunday iboralar hech bir davlat rahbarini ayniqsa prezident putinni xafa qilishi dargumon agar mamlakat prezidenti bunday so'zlarni ishlatsa bu uyat bo'lishi kerak deb qo'shimcha qildi peskov ikki ming yigirma birinchi yil mart oyida bayden putin qotil degan da'voga qo'shilishini aytdi rossiya prezidenti bunga javoban amerikalik hamkasbiga sog'liq tilab boshqa odamlarga baho berish ko'zguvga qarashga o'xshashligini ta'kidladi bolaligimizda hovlida bir birimiz bilan janjallashib qolganimizda shunday derdik kim birovni yomon so'z bilan atasa aslida o'zi shunday dedi putin